Innovatsion rivojlanish vazirligida ilk bora qishloq xo'jaligi sohasida tijoratlashtirishga tayyor bo'lgan ilmiy ishlanmalar ko'rgazmasi tashkil etildi. Ko'rgazmada shu paytga qadar nomlari muloqotdan chiqib ketgan va hozirda yo'qolish arafasida turgan qovunning mahalliy navlari ham yig'ilganlarda katta qiziqish uyg'otdi. Aynı damda man o'sha Xorazm ilmiy tajriba stansiyasida yetishtirilgan 125 xil qovun navlarini kolleksiyasi bilan tashrif buyurdim. Bu yerda aynan o'sha qovun yetishtirish agroteknologiyasini takomillashtirish bo'yicha bir qancha qo'llanmalar bilan va o'sha eksportbop va ichki bozorga ketadigan qovunlar bilan kelganman. Bu yerda hozir qadimgi navlar, Amudaryo, Charjoy gulobi, gulobi Xorazmiy, Saxovat navlari ham shu yerda bor. Bu yerda hozir erta pishar, o'rta pishar va kech pishar navlar. Hozir men bu yerga kech pishar navlarni ko'proq olib kelganman, chunki bularni o'sha uy sharoitida yoki omborxona muzlatkichlarda shu may oyigacha saqlasa bo'ladi. Hozir bu uzilgandan keyin ham pishish vaqti yana kuzatiladi. Ya'ni vegetatsiya davri tugamaydi. Hozir mana shu yerda bir ikkita qovunlarni ko'rgan bo'lsangiz, to'rlanmagan. Bu noyabr, dekabr oylarida to'rlanib, yana shirasiga shira qo'shilib, glyukoza miqdori oshib boradi. Bu qovunlarimiz maygacha saqlasa bo'ladi. Hozirda aholini tadbirkorlikka jalb etishda eng muhim va serdaromad tarmoqlardan biri quyonchilikdir. Mazkur sohaga qiziquvchilar uchun xorijdan turli quyon zotlari ham olib kelindi. 10 xildan oshiq quyon zotlarini olib kelib ko'rsatganmiz. Bu zotlar asosan Yevropadan keltirilgan, lekin bizani mahalliy sharoitlarimizga, iqlim sharoitlarimizga tez moslashib, o'zini moslashuvchanlik jihatlari bilan alohida ajralib turadi. Asosiy yo'nalish bizda go'sht mo'yna va go'sht tivit yo'nalishi. Tivit ya'ni o'sha angora quyonlaridan olinadigan jun deymiz. Bunga hozir Hindistondan juda ham qiziqish bilan aholi xonadonlarida mana innovatsion rivojlanish vazirligi bilan birgalikda hozir O'zbekiston iqlim sharoitiga mos yangi quyon zotlarini yaratib aholi xonadonlarga tarqatish, klasterlarni tashkil qilish, bu o'z navbatida oilada, mahallada kambag'allikni qisqartirishga qaratilgan. Shuningdek, ko'rgazmada yurtimizdagi ilmiy tadqiqot institutlari, ilmiy va innovatsion markazlar tomonidan 200 ga yaqin qishloq xo'jaligi sohasidagi ilmiy ishlanmalar ham namoyish etildi. Hozirgi kunda mamlakatimizda suvga tanqis hududlar ko'pligi tufayli tomorqa yerlarni sug'orish yangi innovatsion usulini taklif qilyapman. Bu innovatsion usulda bog'larda hozirgi kundagi yil davomida 150 dan 400 mm yog'ingarchilik bo'ladi. Bizlar har bir aholida masalan 200 kvadrat shifer tunuka qoqilgan uylarni suvda bog'il molxonalar hisoblamaganimizda eng kamida u 150 mm yog'ingarchilik bo'lganda bizlar 40 kubgacha suv yig'ib olamiz bir sezon davrida. Bizda yangi texnologiya asosida bog'lar barpo qilsak, bizaga 20 kub, 15 kub suv yetarli bo'ladi. Misol uchun, olma daraxti 38 litr suv ichsa bir yil davomida 6 sutka 40 tup olma daraxti bog' barpo qilishimiz mumkin. Bu degani bizaga hozir kundagi O'zbekiston sharoitidagi o'sha yog'ingarchilik yarim ham yetib ortadi. Koreya texnologiyasi bo'yicha qovun yetishtirish tizimi o'rnatilgan. Bu tizimda afzallik tomonlari isitish tizimisiz qishda qovun yetishtirsa bo'ladi. Isitish nimani hisobidan bo'ladi? Bunda isitish quyoshni nuridan ichki harorat ko'tariladi. O'sha yer geotermal issiqlikdan foydalanib, termal ko'rpa orqali issiqlikni ichkarida saqlab qolish yo'li bilan yetishtirsa bo'ladi. Bu tizimda qovundan tashqari yana o'sha palak yozib o'sadigan o'simliklar, qovoq, tarvuz, ko'kat yetishtirsa bo'ladi. Eng asosiysi hech qanaqa qo'shimcha isitish qurilmasi bo'lmaganligi uchun xarajatda kamligi va fermerimiz yetishtirgan mahsulotni tan narxi arzon bo'lishiga olib keladi. Muxtasar aytganda, mazkur ko'rgazma qishloq xo'jaligida yechimini kutayotgan muammolarni bartaraf etishda. Qolaversa, aholi tomorqasidan unumli foydalanish uchun jalb etilayotgan istiqbolli loyihalar xalqimiz turmush farovonligini oshirishda muhim ahamiyat kasb etadi.